Tarixda Osiyo, Afrika va Lotin Amerikasi mamlakatlarining Toshkent xalqaro kinofestivali ilk bor 1968-yilda Tinchlik, ijtimoiy taraqqiyot va xalqlar ozodligi uchun shiori ostida o'tkazilgan. O'sha yillari dunyoning 22 mamlakatidan taniqli kinoprodyuserlar, rejissyorlar va kino yulduzlari ishtirok etgan. 50 yaqin kartinalar namoyish qilingan. Ushbu kinofestival 1988-yilga qadar muntazam ravishda o'tkazilib kelingan. Sovet ittifoqi parchalangandan so'ng mazkur kinofestival mamlakatimizda faqat 1992 va 1997-yilda o'tkazilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 19-iyundagi qaroriga muvofiq 1968-1997-yillar davomida O'zbekistonda o'tkazilib kelingan Osiyo, Afrika va Lotin Amerikasi mamlakatlarining Toshkent xalqaro kinofestivali Ipak yo'li durdonasi Toshkent xalqaro kinofestivali nomi bilan qayta tiklandi. Ushbu san'at anjumanini har 2 yilda sentyabr, oktyabr oylarida Toshkent shahrida o'tkazilish belgilandi.